Ushbu loyiha Xalq banki hamkorligida Toshkent viloyati Qibray tumani Turkiston MF 252-153 sonli konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerga bodom ekilgan bo'lib, ekin maydoni 30 gektarni, bo'yiga 1500 metr, eniga 3000 metrni tashkil etadi. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar unib chiqish, gullash holatida. Ekinlarni yetishtirish 2 yil davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi, tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 30 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan bo'lib, har bir dehqon uchun o'rtacha 1 gektardan yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor Eko Emir ishlab chiqarish kooperativi biriktirilgan. Loyiha bo'yicha har bir gektardan o'rtacha 15 tonna, jami 450 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Mazkur ekin yig'ib olingunga qadar bodom qatorlari orasiga qora ekinlar ekish orqali dehqonlar daromadi oshirish rejalashtirilgan.